X-Paribetdan ro'yxatdan o'tishni ko'rsatib o'taman. Ro'yxatdan o'tishga kiramiz. Bu yerdan bir bosqichda o'tamiz yoki telefon orqali, ikkalasi juda ham oson. Men bir bosqichda o'taman. Birinchisi mamlakat, qayerda bo'lsangiz o'sha yerga kiritasiz. Ikkinchisi valyuta, xohlagan valyutangizni kiritib o'ynasangiz bo'ladi. Mana bu yerdan qidirib topishingiz ham mumkin, rub deb yozsangiz yoki masalan USD dollar shutib topishingiz ham mumkin yoki mana bu yerdan qidirishingiz ham mumkin. Mana biz so'mda o'ynaymiz. O'shaning uchun bu joyga tegmasak ham bo'ladi. Keyin bu yerga bonus olish uchun promokod kiritamiz. Katta harflar bilan VIB 500. Keyin bu yerda bonusda sport uchun kazino games o'ynashni olsak bo'ladi. Ikkalasini birini tanlaymiz. Men sportda qoldiraman. Keyin ro'yxatdan o'tishga bosamiz bu yerdan. Xo'sh, mana bu doirani chekib qo'yib mana bizlarda sразу akkaunt ochildi. Bu yerdan skrinshot qilib olib qo'yamiz. Esdan chiqib ketmasligi uchun va keyingi tugmasini bosamiz. Sразу akkauntimizga olib o'tadi. Bu yerdan pastda menyu degan joy turibdi mana. O'shanga bosamiz. Bu yerda mana shaxsiy ma'lumotlar bossak, mana bu yerdan telefon raqam ulab qo'yishni maslahat beraman. Akkauntingiz yanada ishonchli bo'ladi. Bu yerga nomer kiritib faollashtirib bossangiz, telefoningizga kod keladi, o'sha kodni tasdiqlasangiz ulanadi bu yerga. Nomer ulab bo'lgandan keyin bu yerdan shaxsiy ma'lumotlar degan joy turibdi mana. Ma'lumotlarni to'ldiring. Mana qalamchaga bosamiz. Bu yerda pasport ma'lumotlarimizni kiritib chiqishimiz kerak. Buni to'g'ri kiritish kerak. Agar qiyshiq-mishiq yozsangiz sizni bloklab qo'yadi. O'shaning uchun barchasini to'g'ri kiritganingizdan keyin hozir men tushuntirib o'taman. Mana bu yerda eng kerakli joylarni tushuntiraman. ID hujjatda esa pasport seriya deyapti. Masalan, A, B yoki A, V bo'lishi mumkin. Pasport seriya raqamlarini kiritasizlar bu joyga. Keyin berilgan sanasini so'rayapti. Uni ham topib kiritamiz. Kim tomonidan berilgan deyapti. Bu joyga ham yozib qo'yamiz. Masalan, Samarqand katta harflar bilan IIB oxiriga. Pasportda qanday yozilgan bo'lsa, xuddi shunday yozasizlar. Barchasini to'ldirib bo'lganlaringizdan keyin saqlash tugmasini bosamiz. Mana muvaffaqiyatli saqlandi. OK deb bossak bo'ldi. Agar bir ikkita qolib ketgan bo'lsa, ularni ham to'ldirib saqlashni bossangizlar, shu bilan qalamcha yo'qoladi. Keyin burchakda nastroykaga o'tamiz. Mana bu yerda hisob to'ldirish, pul chiqarish. Bemalol hisob to'ldirib pul chiqarishingiz mumkin. Hisob to'ldirishda mana Humo Uzcard bo'limlari mavjud bu yerda. Qaysi usul qulay bo'lsa, o'sha orqali to'ldirishingiz mumkin. Pul chiqarish ham xuddi shunday. Qaysi orqali to'ldirgan bo'lsangiz, xuddi shu orqali pul chiqarib olasiz.